assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari siz chet tilini o'rganyapsizu lekin atrofingizda mana shu chet tilni biladigan suhbatdosh mavjud bo'lmasa deylik siz ingliz tilini o'rganyapsiz uyingizdagilar ingliz tilini bilmaydi yoki siz ispan tilini o'rganyapsiz mahallangizda ispan tilini biluvchi u bu kim topilmaydi mana shu holatda siz mana shu chet tilida so'zlashuv mahoratingizni oshirishingiz uchun mustaqil yolg'iz qolganda rivojlantirish uchun kerak bo'ladigan o'nta maslahatni ushbu video asnosida sizlarga berib o'tamiz til o'rganuvchilar tinglab tushunish o'qib tushunish va yozuv ko'nikmalarini mustaqil bajarishda hech qanday muammoga yo'liqmaydilar yu sababi matnlar bilan ishlash audioni tinglab tushunish hamda yozuv ko'nikmasini o'qituvchisiz yolg'iz bajarishi mumkin og'zaki ya'ni og'zaki muloqotga kelganda esa sherik topilmasa nima qilish kerak birinchi usul ish beradigan ajoyib usullardan biri bu mashhur insonlarning monologini o'zingiz mustaqil eshitib ko'rib tahlil qilib mana shu asosda olgan xulosalaringizni mustaqil ravishda gapirib berishni mashq qilishingiz mumkin deylik misol uchun o'zbek tilida bo'ladigan bo'lsa savol berilsa hozirgi kunda tele, televizorda taqdim qilinadigan reklamalarning bolalarga ta'siri qanday degan savol bo'lsa buning bilish uchun yoki bu mavzuda gapirishlik uchun avvalo insonga tayyorgarlik kerak bo'ladi mana shu narsani boshqa insonlarning nutqi orqali o'sha shifokorlar yoki psixologlar yoki boshqa kasb egalarining nutqidan o'rgangan holatda xulosa qilib o'zingiz mustaqil nutq tuzib mana shu narsani o'zingizga gapirib berish orqali til imkoniyatingizni so'zlashuv imkoniyatingizni yanada oshirishingiz mumkin buning uchun o'sha tilda aytilgan nutq yoki o'sha tilda yozilgan maqolani olib kerakli so'z va iboralar birikmalar gaplar qanday fikrlar aytilyapti mana shularni xulosa qilib o'zingiz mustaqil so'zlab berishga harakat qilsangiz sizda birinchi navbatda so'z imkoniyatingiz oshadi ikkinchi navbatda gapiruv ko'nikmangiz yangilanadi ya'ni yaxshilanadi uchinchi navbatda esa o'sha o'rgangan birikmalaringiz sizni asosiy faol lug'atingizni oshirishga xizmat qiladi ikkinchidan mashhur insonlarni hikmatli so'zlarini yodlash va ularni nutqingizda mudom ishlatib yurish bu narsani birinchi amalga oshirishda işte, haftasiga bittadan shu hikmatli so'z yodlang yoki oradan vaqt o'tib bu narsani sekin astalik bilan oshirib boraverishlik sizga nutq imkoniyatingizni yanada yaxshilashingizga yordam beradi deylik masalan o'zbek tilida ham o'z ona tilingiz bo'lsada biron bir mavzuda nutq so'zlamoqchi bo'lsangiz albatta tayyorgarlik ko'rib olasiz tayyorgarliksiz biron bir mavzuda gapirish mushkul shu sababli ingliz tilida ham turli xil sohangizga doir bo'lgan har xil mavzuni olib o'zingiz mustaqil tayyorgarlik ko'rishingiz tavsiya qilinadi o'sha mashhur insonlar bu haqida nima degan mashhur insonlar bu haqida qanday tavsiyalar bergan mana shularni o'zingizga mo'ljallab moslab olib yodlab olishingiz kerak birinchi so'zlashuv imkoniyatingizni oshirmoqchi bo'lsangiz kichik kichik matnlardan boshlang o'sha kichik matnni o'qing tahlil qiling so'zlarni o'rganing birikmalarini yodlang va o'sha narsani o'zini so'zlab berishga harakat qiling bu boshlang'ich darajadagilar uchun tavsiya qilinadi keyinchalik asta 3 qator matn bir oradan bir hafta o'tib 4 qator bo'lsin oradan yana bir hafta o'tib 5 qator bo'lsin asta mana shunday kengaytirib boravering bu narsa baribir ham sizni shu so'zlashuv imkoniyatingizni oshirishingizga yordam beradi 3 uchinchidan o'zingiz yoqtirgan qo'shiqni subtitridan foydalangan holatda aytishni mashq qiling va yodlab oling masalan men o'zim tavsiya beradigan ajoyib bir ingliz tilidagi qo'shiqchilardan mahir zayin va sami yusufni tavsiya qilishim mumkin har tomonlama sizga foyda bo'lishi mumkin chunki qo'shiqlarida olam olam ma'no bor va qo'shiqni yodlashingiz behuda ketmaydi albatta va ikkinchi foydasi sizning o'sha tildagi so'zlashuv imkoniyatingizni oshishiga ko'mak beradi va o'sha so'zlarni yangi so'zlarni xotirangizda mustahkam o'rnashishiga ko'mak beradi to'rtinchidan agar siz qo'shiq kuylashga uyalsangiz yoki qo'shiq kuylashga qo'shiq kuylashni xushlamasangiz o'sha tilda yozilgan sherlarni o'qishingizni va o'sha she'rni o'qib so'zlarni yodlab she'rni so'zma so'z yodlashingizni maslahat beraman she'r yodlash ham insonning nutq ko'nikmasini oshirishiga ko'mak beradi beshinchi usul o'zingiz biron bir mavzu oling va uni tahlil qiling va o'zingiz mustaqil muhokama qiling mana shu orqali ham til imkoniyatingiz oshishi mumkin masalan deylik bugun hayotingizda qanaqa voqealar sodir bo'ldi o'sha narsani o'zingizga ingliz tilida so'zlab berishga harakat qiling to'g'ri bu boshida qiyin kechadi shuning uchun shashtingizni tushirmasligingiz uchun kunlik 2 minut gapiring har kuni 2 minutdan gapira gapirsangiz bir hafta shu orqali mashq qilasiz yanaigi hafta oshiring ikki yarim daqiqa qiling shu so'zlab berishingizni sekin astalik bilan oshirib ketaverishingiz natijasida so'zlashuv mahoratingiz oshib boradi boshida ko'p gapira olmasligingiz mumkin sababi sizning tilingiz sizning ongingiz hali chet tiliga moslashmagan bo'ladi mana shu moslashtirish uchun siz ko'proq sodda gap da gapirishni mashq qilishingiz kerak asta sekinlikda sodda gapga ko'nikkaningizdan keyingina gaplarni sekin astalik bilan murakkablashtirib boraverib muloqot ko'nikmangizni oshirib boraverasiz bu narsada muammo bo'lmaydi keyin miya o'zi avtomatik tahlil qilib o'sha tilga moslashgan holatda gaplar tuzishingizga ko'mak beradi va bunda hech qanday muammo bo'lmasligiga kafolat beraman albatta oltinchi usul o'zingizni aytadigan nutqingizni yozishdan ko'ra uni diktant qiling masalan hozirgi kunda shunday dasturlar ishlab chiqilgan kishini ovozini eshitib uni yozib beradigan dasturlar ya'ni spelling qilib beradi masalan siz chet tilida gapiryapsiz balkim so'zni xato talaffuz qilarsiz mana shu orqali talaffuzingizni ham to'g'rilab olishingiz mumkin va ingliz tilida to'g'ri va ravon gapirishingizni ta'minlaydi sababi o'sha programma kompyuter dasturi o'sha tilga moslashtirilgan bo'ladi va sizning talaffuzingiz qanday bo'lsa shundayligicha yozib beradi agar siz aytgan so'zni dastur xato yozsa bilingki siz so'zni qayerdadir qandaydir fonetik jihatdan talaffuz qilishda xato qilyapsiz mana shu dastur programmadan foydalangan holatda siz so'zni to'g'ri talaffuz qilishni o'rganib olasiz muhimi ana o'shandagina sizni chet elliklar bilan bu qilgan muloqotingizni chet ellik insonlar o'sha chet tilida gapirganingizda hech qanday muammosiz tushunishiga yordam berishi mumkin 6 usul qisqa matn metodikasidan foydalanish bu qanday amalga oshiriladi desa siz matnni olasiz biron bir matnni olasiz bu matn bilan oldin tanish bo'lishingiz kerak o'sha matn ichidagi so'zlarni hammasini yoddan bilishingiz va matn tarjimasini aniq bilishingiz talab qilinadi va o'sha bilgan matningizni ovoz chiqarib kunda ko'proq o'qishni tavsiya qilaman buning natijasi sizga foyda keltiradigan tomonlari quyidagicha birinchidan matnni qarab o'qishingiz natijasida tilda o'sha tilda yozilgan matn bo'yicha imlosi xotirangizda muqim o'rnashadi ovoz chiqarib o'qiganingizda o'z uz tovushingizni o'zingiz eshitib o'sha tilga miyangiz qulog'ingiz ko'nikadi va o'sha tilda muloqot qilmasangizda matnni ovoz chiqarib o'qishingiz nutqingizni ravonlashtiradi tilingizni moslashtiradi va natijada o'zingiz ham mustaqil gap tuza olishingiz darajasigacha yechishingiz mumkin matn o'qish orqali ovoz chiqargan holatda o'sha o'qiyotgan matningizni o'zingiz tushunishingiz kerak bu narsa sizni yozuv eshituv gapiruv va o'qish ko'nikmaingizni shakllantirishga yordam beradi sakkizinchi usul o'zingizning ovozingizni yozib oling masalan siz yolg'izsiz yolg'iz shug'ullanyapsiz va oldingizda sizni tekshirib yuradigan inson yo'q sizning grammatik bilimingiz zo'r kimningdir eshitgan audiosini yoki kimdandir og'zaki muloqot jarayonida eshitsangiz grammatik xatosini darrov sezasiz masalan o'zbek tilida ham gapirib ketayotganimizda qandaydir bir xatolikka yo'l qo'ysak albatta siz seziladi chunki siz bu tilda ko'proq matn yoki ko'proq suhbat jarayonlariga guvoh bo'lgansiz masalan men o'quvchiman to'g'ri men o'quvchisan desam sizga gxalati eshitiladi mana shu narsalarga ko'nikma hosil bo'lgandan keyin siz o'zingizning nutqingizni diktafonga yozib olib uni qayta eshitish orqali qayerda qanday xato qilyapsiz talaffuzingiz qanday qay, qay darajada o'zingizni aytganingizni tushunyapsiz va o'zingizni taftish qilishingizga imkon beradi masalan gapirib ketyapsizu qayerdadir xato qilib qo'ygan bo'lsangiz o'sha narsa diktafonga yozilgan bo'ladi va demak men shu yerda xato qilibman kelgusi safar gapirganimda xato qilmasligim kerak deyishingiz kerak to'qqizinchi usul o'zingizni videoga oling bu narsa juda ijobiy ta'sir qiladi ko'pchilik inson kamera qarshisida turganda hayajonlanib qolishi mumkin bu narsa sizni chet tilida so'zlash mahoratingizni oshiribgina qolmay kamera qarshisia hayajonlanmasligingiz uchun ham ko'mak beradi Boshda o'xshamasligi mumkin gapingizni yo'qotib qo'yishingiz mumkin har qalay bu narsa to'xtovsiz mashq qilinavergani sayin hammasi yaxshilanib boraveradi va 10 usul esa o'zingizni hamisha taftish qilib turing o'z ustingizda ko'proq ishlang va bu narsa to'xtab qolmasligi kerak inson nimagadir erishmoqchi bo'lsa o'sha erish o'sha maqsadiga erishguniga qadar bajaradigan vazifalarin to'xtatib qo'ymasligi kerak siz haftasiga uch bor dars qilasizmi yetmaydi yuz foiz aniq siz darsni kunda qiling har kuni hech bo'lmaganda ikki soat vaqt ajrating ana o'shanda maqsadingizga erishishingiz mumkin chet tilida gapirish imkoniyatingiz gapirish mahoratingiz kammi ko'proq mashq qiling chunki ming zo'r o'qituvchi bo'lsada ming zo'r motivatsion gaplar eshitsangizda juda ham zo'r dalda beruvchi bundanda zo'r so'zlarni bilsangizda uni ishlata olmasangiz o'qituvchilaringiz bergan maslahatlarga amal qilmasangiz ming zo'r o'qituvchida o'qisangiz ham o'zingizda harakat bo'lmasa natijaga erishmaysiz shu narsa yodda tursin ilmni hammadan olish mumkin lekin ilmga amal qilish hammaga ham emas agar sizga yuqorida aytib o'tgan maslahatlarimiz foydali bo'ladigan foydali bo'ldi deb hisoblasangiz kanalimiz ostida video ostidagi like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat